Bo'lay desang mustaqil, xonadonni ikkita qil. Mana, azizlarim, sizlar uchun Kalsoda shundoqqina Hamkor bankni tepasidan 3 qavatli дом ning 3-etajidan 2 xonali kvartira topib qo'ydik. Qani unda birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Eshikdan kirganimizda uzun koridor, aytganimizdek, undan o'tganimizda bu yoqda chap qo'limizda tualet vannasi joylashtirilgan. Tualet vannalari ham alohida alohida joylashtirilgan. Undan o'tganimizda yonimizda oshxonamiz. Oshxonamiz ham mana remontlari yaxshi, bemalol mazza qilib ayollarimiz ishlaydigan holatda. Bu yoqda mebellarni olib kelib qo'yib qo'yilgan. Undan o'tganimizda zal qismi, ikkinchi xonamiz. Mana ko'rib turibsiz, zalga kiraverishimizda chiroyli holatda remontlari, обой lari yaxshi, did bilan yopishtirilgan, потолок lari shundoqqina натяжной bo'lingan, oynalar hammasi akfa paket. Bu yoq lokatsiyasi juda ham zo'r. Mana bu yoq shundoqqina Bunyod строй materialini yoni, bu yoqdan qarasak shundoqqina Guliston Freshni tepasida joylashgan. Mana, azizlarim, xonadonimizni ko'rib oldik. Ko'rib turganingizdek, remontlari zo'r holatda. Bitta oila kelib maza qilib yashasa bo'ladi. Bu uyimizni narxini egalari 24 500 etib belgiladi. Pastda raqamlar qoldiramiz. To'liqroq ma'lumot olish uchun aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi. Ikki xona remonti bilan uy qidirib yurgan tanishlarga bu videoni yuborib qo'yamiz. Bizga obuna bo'lishni unutmang.